Assalomu alaykum hammaga. Bugundan boshlab bir loyiha qilishga qaror qildik. Biz odatda kitoblar o'qishga harakat qilamiz va mana shu kitoblarni kimgadir aytib bersak, yanada o'zimiz uchun ham foydali bo'ladi, ya'ni eslab qolamiz va yana bir jihati boshqalarga ham shu kitob qanaqadir qiziqarli tuyulsa, ularni ham o'qishiga sabab bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham buni videoga yozib olishlikka qaror qildik. Ya'ni videoni ko'rish orqali bitta yoki ikkita inson emas, balki ko'proq insonlar foydalanishi yoki foyda olishligi mumkin bo'ladi. Bo'laveradimi? Bugungi loyihani birinchi kitob sifatida men yaqin kunlarda o'qib tugatganim va shu videoni olish arafasida yana bir marta qaytadan o'qib chiqdim juda ko'p qismlarini. Ya'ni musulmonning 35 odobi deb nomlanadi. Bu kitobni avtori Abdulfattoh Abu G'udda hisoblanadilar. Hozirgi kundagi ayni kerakli bo'lgan 35 ta odobni ta'kidlab o'tganlar. Men bu hamma odoblarni, ya'ni yozilgan hamma odoblarni sanab o'tmoqchi emasman, lekin o'zim uchun va boshqalar uchun ham balki foydali bo'lar deb tanlab olganlarim bor. Shular haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Demak, birinchisidan boshlasak. Birinchisi eshik taqillatish, ya'ni birovni uyini chaqirish odobi. Kulgili tuyulishi mumkin, lekin bunda ham o'ziga yarasha odob bor, juda ko'pchilik bilmaydi. Ya'ni qanday odob? Eshikni eshitadigan darajada taqillatadi, o'ta qattiq emas, o'ta yumshoq emas. Ya'ni uy egasi eshitadigan darajada taqillatadi yoki chaqiradi. Yoki hozirgi kunda zamonaviy ko'rinishi qo'ng'iroq chaladi. Undan so'ng hech kim javob bermasa, qanchadir muddat kutiladi. Ya'ni uni ketiga yana qaytadan chaqiravermaydi. Ya'ni biroz muddat bo'lsa-da kutadi. Odatda bu kitobda keltirilgan kutish miqdori, misol uchun uyni egasi namoz boshlab olgan bo'lishi mumkin yoki tahorat olayotgan bo'lishi mumkin. Shu narsani tugatgunga qadar deb keltirilgan. Ya'ni shuncha muddat kutiladi, keyin yana bir marta chaqiriladi. Yana javob bo'lmasa, yana 3-marotaba chaqiriladi. Agarda unda ham javob bo'lmaydigan bo'lsa, uyda hech kim yo'q ekan degan tushunchaga boriladi, ortiqcha chaqirmasdan qaytib ketiladi. Ya'ni bir inson uyiga borib chaqirish odobi ham shunchalik odob bor ekan va bu ta'kidlangan. Buni boshqa bir narsaga qo'llash mumkin, ya'ni telefon qilish odobi. Misol uchun bir insonga bir marta telefon qildingiz, olmadi. Darrov yana qayta telefon qilgandan ko'ra biroz muddat kutiladi, balki namoz o'qiyotgandir degan xayol bilan keyinroq yana bir marta telefon qilinadi. Shu 3 marta telefon qilgandan keyin, demak, qanaqadir muhim yumushi bilan banddir degan xayol bilan keyinroqqa qoldirilishi kerak menimcha. Aynan shu narsani hozirgi zamonaviy tilda telefon qilish yoki uyni chaqirish, qo'ng'irog'ini bosish, shunga qiyoslaydigan bo'lsak, menimcha shunaqa xulosa olsak bo'lsa kerak. Endi navbatdagi ikkinchi odob bu izn berilmagungacha uyni ichiga qaramaslik yoki kirmaslik. Kitobda keltirilgan uyni ichiga qarashlik bu kirish bilan barobar. Ya'ni birovni uyiga biz odatda ko'pincha, men ham o'zim ham shu xatoga yo'l qo'yar ekanman. Yaqin insonim bo'lsa ham uyga qarab turib chaqirish yoki eshikni ochib turib chaqirish. Shunaqa holatlar bo'lar ekan, o'ylab qarasam. Demak, bu noto'g'ri, ya'ni odobga zid. Qanday bo'ladi? Eshikni ochmagan holatda. Chunki uyning ichkaridagi odam, uy egasi yoki boshqa ahli noqulay bir holatda bo'lishi mumkin yoki uni ko'rinishini xohlamagan bir vaziyatda bo'lishi mumkin. Shularni inobatga olgan holatda uyni eshigini ochmasdan turib chaqirish kerak bo'ladi. Shu kitobda o'qiganim odoblardan va o'zim xatoga yo'l qo'yadigan odoblardan yana biri shu ekan. Va navbatdagisi 3-odob bu mehmonga bordingiz yoki biror bir do'stingizga ziyoratga bordingiz, sizga joy taklif qilinadi. Ya'ni mana bu yerga o'tiring. Biz odatda yo'q deymiz yoki boshqa bir sabablar bilan rad etamiz yoki to'g'riga o'tib ketmayman, bu yerda o'tiraman deb o'zimiz qarshilik qilamiz va o'zimiz xohlagan joyga o'tirishga harakat qilamiz. Vaholanki bunda ham biz odobga
o'zimizni odobli tutayotgandek bo'lamiz. O'zi aksincha bo'ladi, ya'ni qanday uy egasi ko'rsatgan joyga o'tirishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun, u siz uchun baland joy bo'lishi mumkin yoki pastroq joy bo'lishi mumkin. Bunda uy egasi odatda, misol uchun, siz uy egasi ko'rsatmagan joyga o'tirsangiz, siz uy egasi ko'rishingizni xohlamagan joyga qarab o'tirib qolishingiz mumkin yoki derazani ro'parasida o'tirib qolish mumkin. Men hech hayolimga keltirmaganman. Shu jihatlarni e'tiborga olinar ekan va shuning uchun ham uy egasi qayerda ko'rsatsa, o'sha yerga o'tirish kerak ekan. Juda ko'p holatlarda, misol uchun, balandroq joyda to'rini ko'rsatsa, yo'q, men to'rida o'tirmayman, bu yerda pastroqda o'tiraman deb o'zimizcha odoblidek ko'rinar ekanmiz o'zimiz uchun. Lekin o'zi odobi uy egasi qayerni ko'rsatsa, o'sha yerga o'tirish bilan bo'lar ekan. Va navbatdagi sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan 4-odob bu juda ko'p uchraydi. Bu odobga rioya qilmaslik. Bu qaysi odob? Ya'ni bir inson sizga aytayotgan gapi bor, ya'ni aytadigan gapi bor. Qachonki u boshlashi bilan bildingizki, uni avval eshitgansiz yoki biladigan narsangiz. Uni darrov fikrini bo'linmaydi. Ya'ni uni odobi uni oxirigacha tinglash bo'ladi. Juda ko'p misollar, voqealar bilan keltirilgan. Ya'ni bir muhaddis olimga hadis aytib berishar ekan yoki qandaydir ibratli voqealarni aytib berishganda, u necha marta minglab eshitgan bo'lsa ham, xuddi birinchi marta eshitib turgandek tinglar ekan, oxirigacha eshitib turar ekan. Shu tinglashni odobi ekan. Ya'ni tinglovchi bo'lishni odobi suhbatdoshni aytayotgan gapini oxirigacha eshitish bilan bo'ladi. Bu ham menga boshqacha tuyuldi, lekin chunki juda ko'p holatlarda biz uchratamiz. Misol uchun, o'zim biladigan narsam aytayotgan bo'lsa, buni eshitganman yo bilaman men buni deyman. Lekin o'zi aslida bilsak-da yoki minglab marta eshitgan bo'lsak-da, eshituvchini rioyasini qilish uchun uni bo'lmasdan, to'xtatmasdan uni gapini oxirigacha eshitishimiz kerak bo'lar ekan. Bunda bir hazilomuz tariqasida gap ketgan. Ya'ni men aytayotgan odamni o'zi yo'qlik paytida ham men bu gaplarni eshitganman deydi. Lekin odobsizlik bo'ladi agar uni bo'lsam. Kulgili va haqiqiy hayotiy voqealar bilan keltirib berishgan bu odobga misollarni. Bu atiga 4 odob men sanab o'tdim. Juda ko'pchilik uchun foydali va hozirgi hayotda juda ko'p uchratadigan holatlarimizni o'z ichiga olgani uchun shu 4 odobni tanlab oldim. Bundan tashqari 31 ta odob bor. Bu kitobning ichida buni eshitib, balki sizda ham bu kitobni o'qishga qiziqish uyg'ongandir. Shunday umid qilaman va shu kitobni o'qishni tavsiya qilaman. Shu orqali birinchi kitob bo'yicha suhbatimizni yakunlaymiz. Hammaga rahmat. Salomat bo'ling. Bo'ldi.